dunyoda koronavirusning yangi omikron shtammi tarqala boshlanganini barchamiz xavotir bilan kuzatib turibmiz albatta ko'pchilik mazkur holat o'zbekistondagi epidemiologik vaziyatga qanday ta'sir ko'rsatishi mumkinligi bunga qarshi ko'riladigan choralar bilan qiziqmoqda xo'sh yangi shtamm qaysi jihatlari bilan xavfli uning yurtimizga kirib kelishini oldini olish borasida qanday qat'iy choralar ko'rilmoqda shu kabi qator savollarga axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan

o'ttiz ikkita ba'zi bir ma'lumotlarga ko'ra o'ttiz oltita mutatsiyaga uchragan aytaylik shtamlari borligi haqida aytilyapti ularni fikricha ushbu virusda bir necha xislatlar borki ular oldingi viruslarga nisbatan bir muncha farqli deb aytilyapti jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bu shtamm haqida to'liq va batafsil ko'rsatma bermaganligi bois hozir biz aytaylik o'zimizni yurtimizda olib borilayotgan taktikalarga bir jiddiy o'zgartirishlar kiritishga hozircha erta deb hisoblaymiz siz brifingda yangi shtampni ya'ni omikron shtammini unchalik ham xavotirli emas deb atadingiz lekin dunyoni ko'plab mamlakatlari hatto bugun qo'shni davlatni mamlakatga kirish choralarini kuchaytirgani haqidagi xabarni eshitdik aytingchi balki omikron shtammi mutaxassislarimiz kutgandan ko'ra tashvishliroqdir viruslar bu o'zgarishga moyil ular o'zgarishi mumkin tabiiy agar mabodo bu kabi kasalliklarni o'zbekiston hududiga kirib kelish va tarqalish ehtimoli ortib borishi barobarida dunyo hamjamiyatda qilinayotgan ehtiyot choralari o'zbekiston sharoitida ham qo'llaniladi balki bizda ham u yoki bu davlatlar bilan aviaqatnovlar to'xtatilishi u yoki bu davlatlardan keluvchilarni aytaylik karantinga olish chora tadbirlari ma'lum bir muddat kuzatuv ostida bo'lish kabi chora tadbirlar ham amalga oshiril bu fikrni aytishimni sababi qachondir o'sha alfa beta, gamma delta kabi shtamlar lambda shtamlari yota shtamlari paydo bo'lganda ham odamlarda har xil fikrlar paydo bo'ldi shuning uchun bir paytlar eng og'ir shtam bu delta shtamm delta, delta plus shtamm degan paytda ham biz unchalik e, bu narsaga bir katta urg'u bermadik boisi vaqt oliy hakam vaqt aynan ko'rsatadi qaysi shtam qanaqa bir hislatlarga ega ekanligi xotirjam bo'lishimizga sababchi bo'layotgan holat shuki bu kasallik asosan yoshlarda o'sha o'rta yoshdagi shu yigirma o'ttiz yashar odamlarda ko'proq uchrayapti bundan ko'rinib turibdiki bu kabi shaxslar respublikamizda bo'lsin boshqa joylarda bo'lsin ular baquvvat immuniteti ancha mukammal organizmlar hisoblanadi shu bois ham ularda bir jiddiy asoratlarsiz kechadi degan umidlar albatta yo'q emas shu nuqtai nazardan ham biz endi xalqimizni haddan ortiq sarosimaga xavotirga bir solib qo'yishdan ozgina o'zimizni tiygan holda bu kabi fikrlarni olg'a suryapmiz